Qo'l qilib ma'lumotlar zo'r qilib berib o'tamiz aka. Birinchi o'rinda nima qilish kerak, qalan joy kerak bo'ladi. Hop, aka, birinchi o'rinda shu boshlamoqchi bo'lganlarga joy qanchalik joy bo'lishi kerak uyda? Misol 2 sotimi, 1 sotimi? Endi hozir 4ga 3 joyda narasiq tepasini bekitib olsa, bu katta joy bekitish shart emas. 4ga 3 joy bekitib olsa, apparat o'rnatgan. Apparat. Usti yopiq joy bo'lsa, ochiqlikka chiqish taxlab qo'yish olamiz. Usti yopiq tursa, endi o'zlaringiz yaxshi. Usti yopiq. Joyda ham qilishdi deylik. Keyin apparatlarimiz necha pul bo'lyapti hozir kundagi narxi? Hozir kunda narxi shu apparatlarni 3 ta qolibdi. Hop. Dastur bo'chkasi, anaqasi, bachak, kompressor, generator 900 dollar bo'lyapti. Bu dastlabkasi ichidan kelishi kelgan holdami? O'zbekiston bo'ylab beramiz. Aha, qolgan joylarga qo'shni davlatlarga, mana Andijon, Qo'qon, Namangan viloyatlariga 900 dollarni ham kelishtirib beramiz. Aha, kelishgan holda. 900 dollarga chiqyapti. 900 dollarga chiqyapti. Xo'p, nechta chiqaradi endi bu bitta qolip? Xo'p, mana 6 taligidan 1 2 3 4 5 6 taligidan 3 ta qolipi bo'ladi. Endi bu 3 ta qolip ichiga hozir yangilik qilib bitta lato listini qo'shib beraman. Lato. Hali tepa sesmani, sesmaga ko'pchilik biladi, ko'rib shuni bo'ldi. 3 ochdan nechta chiqadi? 18 ta blok chiqaradi. Bitta zapravkada 18 ta chiqaraveradi. Buni rastor bo'chkasi, buni 2 ta bo'chkani tayyorlangani. Endi bu nima sababdan katta 10 kishilik emas deganda, buni rastor tez qatuvchan bo'ladi. O'sha mashinani o'ziga tayyorlab, kuyib ustiga tiqib olsa ham ular katta gap. Ha, demak, yarasha-yarasha quyib tezroq. Xo'p, mana suv kuyamiz, gips tashlaymiz, mana qolganini pena tashlab, rastorni ikki barobar qilib ishirib, ikkinchi bonni tez tepadan chiziq olib chiqib beradi. Xo'p, bitta bunga tayyorlanganda mana 20 30 60 razmerdagi bitta, ikkita, uchta blok chiqadi. Ikkita o'zi dastavorga tayyorlashgandan keyin bo'chkaga bitta qolip to'ldi degan. To'ldi degan. Birinchi qolip kuyib, ikkinchisi, uchinchisi kuyib bo'lishgandan keyin birinchisini sekin yetib ketishaveradi. Ha, ketma-ketlikda. Xo'p, demak, bunga quyilgandan keyin oxiri quyilib bo'layotganda bu tomon bo'shatilaveradi. Birinchi qolip bo'shatilaveradi. Bir kunda nechta chiqarsa bo'ladi o'rtacha? Endi bolalar ishlashiga bog'liq, bunga 2 dona bola yetadi. 2ta ishchi kerak bo'ladi. Xo'p, kuniga 3 ta qolib bilan 2ta yesa chiqarsa 2ta chiqarsa bo'ladi. Hozir necha bilan sotilyapti ular? Hozirgi kunda 8.5 sotyapmiz endi. 8.5 ming sotilyapti. Undan ham ko'proq chiqarsa bo'ladi, harakatga qarab, to'g'rimi? Ko'proq chiqarsa bo'ladi, prosta davlashni qolib qo'shib olsa, masalan 4 ta qolib bo'lsa, kuniga 3 ta qolib 2ta chiqarsa, qolib yana bitta qo'shsa 250 ta ko'payaveradi. Ko'paygan sari abun yani ko'proq chiqaveradi. Xo'p, endi shu tipda savol, ishchi qo'yib qo'ysa ham qoplaveradimi aka? Bittante ishchi ishlatsa. Biz o'zimiz ham ishlatamiz. Seximiz bor, 3 seximiz arendada. Arenda, obet puli bollari, ular ishlagan puli, hammasidan tashqari 6000 so'mga tayyor bo'lyapti aka bitta blok. Ha, bittasi tayyor bo'lishi 6000 so'mga tayyor bo'lyapti. 8000 so'm sotganimiz ham 2000 so'm bor degani. Ha, tayyor. Sexlarimizni 4 ta, 5 tadan qolib, kuniga 300 sodan ishlab chiqarishyapti. 300 sodan ishlab chiqarishyapti. Xo'p, endi Rossiyada, Turkiya, Dubay, chet elda ishlab yurgan ukalarimiz bor. Rossiyada ko'pinchasi Rossiya, Qirg'iziston tomonlashdan kuzatib boradi. Kuzatib borasiz. Ulardan turib zakaz berib, so'ng zakillatib tashlasa. Ha, kartalardan tashlash imkoniyati bor. Bu shunani hozir Tojikistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga yetkazib olamiz. Aha. Endi ko'pchilik hozir oxiridagilar misol Rossiyadan ko'pchilik telefon qilib WhatsApp'dan aloqa chiqishadi. WhatsApp orqali yozishadi. Zakaz berishsa, shu O'zbekistonda uylarga olib borib, o'rnatib ishga tushirib beraveramiz. Aha. Demak, o'rgatib, chiroyliqli qilib beriladi. Yangi boshlayotgan odamga qiyin emasmi aka boshlash? Endi boshlangani libo'y stanovga boshda qiyin bo'ladi. Demoqchiman, keyinchalik olib ketishadi, xudo xolasa daromad yaxshi bo'ladi. Lekin birodi uni maromiga yetkazib yuyishadi. Aha. Xo'p, buni endi qo'shiladigan narsalarni qayerdan olsak bo'ladi? Mahsulotlari asosiy retseptiga. Senin asosiy narsasi gips, suv, pena. Pena. Ko'pchilik penasi deganda o'ylanib qolyapti aka. Penasi oddiy ozorqa do'kondan xarid qilinadigan narsa aka. Ha, oddiy topsa bo'ladi. Olib borganda o'zi o'rnatib o'rgatib qo'yiladi. Endi gipsaga hozir har birta viloyatda topilyapti. Topilyapti. Misol narsa o'zimiz Berol narigi o'tmaydigan holatda bu tomonda bo'ladigan bo'lsa, shu territoriyaga o'zim gipslarni yetkazib beraveraman. Yetkazib beraveraman. Bu yerda mahsulotda muammo yo'q. Demak, semen va boshqa qo'shiladigan narsalar qancha ko'p obyomga olishadigan bo'lsa, daromad ham ko'proq bo'laveradi, to'g'rimi? Hozir o'rtacha 320 so'mda gips yetib kelyapti aka bizga. 150 km-ga. Endi vohada ham ashi 340, 350 so'm xolos. 300. Bu Qashqadaryo, Surxondaryo, Nukus, Qoraqalpoq, To'rtko'l, Xorazm, Ashxobodlarga ham ashi 350, 400 so'm yetib boradi aka. Bunaqa qimmat narsa. Bunaqa qimmat emas. Demak, xudo xolasa yaxshi harakat qilsa daromad zo'r bo'ladi. Xo'p, sotuv qanaqa bo'ladi aka? Sotuvlarni qanaqa o'rgatiladimi yo shu sanoy sotib olishga? Misol mana boshda ishlab chiqarishdagi taxminlar o'zi o'tgan ketgan. Ha, yo'lda betlariga ko'chalar. Qanaqa kirib oldi, hozir
Birinchi etajni o'rgandan keyin to'rtta bosib, ikkinchi etajga o'tishib ketishyapti. Hozir odamlar ancha o'rganib qoldi. Ha, demak ko'p odam tushunib, uje o'tishyapti. Xomishdan ko'ra pena blokka. Ishlari qo'ysa, bu nima deb kelyapti? Pena blokmi deb keladi. Sirali sotuvlar bo'lyapti. Bo'lmaganaqa bo'ldi odamlar. Ha, demak ko'proq ustalar bilan kelishib olsa, to'g'rimi aka, klient doimiy bo'laveradi. Daromadi juda ham zo'r. Xo'p, endi boshqacha variantlari ham bormi aka? Boshqacha variantlari ham bor aka, mana bu yerda ko'rib tursizlar. Bu ham to'g'ri bir komplekt, mana birinchi qoldimiz 6 ta 50 60 razmerda. Ikkinchisi mana 5 ta peregorodkaga 3 ta standart. Uchinchi qolpimiz 5 ta standart, bitta lato tipa sesmani deb, mana legolik bo'ladi, mana bir-biriga hali SVS kabi tushadi. Eng oxiri qatoriga bu. Endi buning ichida komplektida mana rastvor bochkasi bor, bir kishi tushadigan adarlardan. Bu kompressor 50 talik. 50 talikki. Bir generator ham yo'q bo'ladi. Komplekt. Necha pul bo'ladi? Bu komplektimiz 12 ming so'm bo'ladi aka. Nimaga bu qimmatroq? Endi bu qimmatroq aka, hozir 1 2 3 4 xil turdagi o'sh qoliq blok chiqyapti aka. Qo'shimchaligi borligi uchun. Ha, u tomonlama. Yana generator mana u ko'rib turibsiz, rastvor bochkasi 2 kishi ko'tarilmaydi aka. Ha, demak shat olib keladi. Bir kishi o'zi to'ksa bo'laveradi. Qulaylik tomoni bor mana. Qulaylik tomonlari bor aka. Mana do'stlar, juda ham yaxshi. Xo'p, endi buni sotib olishgandan keyin, ya'ni bemalol ishga tushirsa, sovuq kunida qanchada qatiydi misol hozirgi kunda? Hozirgi kunda aka 20-yarim soatga boryapti. Yarim soatga boryapti. Qolibdi 15 ming dollar bo'lishadi. Misol mana bugun quysa, qachondan sotuvga chiqarib yuborsa bo'ladi? Endi hozirgi havoga bir 20 kun, bir oyda quryapti. Bir oyda quryapti. Ha, o'sha bir haftada tangilab 10 kunda sotuvga kiradi. Ha, sotuvga kiradi. Endi hali 100% quritib sotishar qasa ki, sotishdan bu oyda ham obor devor urib, yaxshi ko'tarsa bo'ladi. Ko'targandan keyin ham jiza turadi, o'zi keyin quriydi. Suvni devordan ham chiqarib bitta qat olgandan keyin yomg'ir ham qor ham o'ziga ushlamaydi, nam tortolmaydi. Aha. Xo'p, endi xom g'ishdan afzallik tomoni qanaqa? Rasxod tomonlamami? Endi xom g'ishdan afzallik tomoni bor. Bu xom g'ishimizni 27-tasi o'rnidan emas, bitta blogimiz bosadi. Aha. Bittasi bosadi. Chiqqan bittasi 27-tasi o'rnidan bosadi. Xo'p, xom g'ishimiz necha pul hozir? Xom g'ishiga hozir 300 so'm atrofida bo'lsa kerak. 300 so'm atrofi. 300 so'mda. Bu afzali tomoni kafel kerak deb chiqilgandan keyin aka, uni devorga haligi shuvoq qilib shikatuka qilish shart emas aka. Ha, unaqalar kerak emas. Tortadi, obo'y quvorlaveradi, tashqari kafel kerak tortadi, ustidan xohlagan remontini bersa bo'laveradi. Remontini bersa bo'laveradi. Ham tez bitadi. Tezroq bitadi. Juda ko'p joyda ko'ryapman, uje pena blokdan qisqa muddatda tiklab qo'yishyapti. Hamma tomonlama yutishar ekan. Usta tomonlama bilasiz, kunda ularga obet qilib berish bor, boshqa rasvodlar. Hamma tomonlama tez yutishar ekan, tez bitayapti nihoyatda nisbatan. Xo'p, endi bu ustani sotib olishadigan bo'lsa, garantiyasi qanaqa bo'ladi aka? Garantiyasi aka, kompressor, mikserga 3 oydan 6 oygacha servis xizmati garantiya beramiz. 3 oydan 6 oygacha. Masalan, temir emas aka, malatorni urib tepalarni hali chaqirib tashlashmasa, u ishlayveradi. Ishlayveradi, Xudo xolasa. Ha, demak, qancha ehtiyot qilib ishlatsa, shuncha o'ziga bog'liq. Juda ham chiroyli holatda mana do'stlar. Bu apparatdan afzal mana shu. 900 dollardan mana ko'rib tursak ham. Buni 900 dollar-a bu. 15ga 30 chuqurligi 60 aka. Aha. Bularni ham 900 dollardan qilib beramiz. 6 tali mana. Aha, 6 tali. Legolik bo'ladi. Bu lato aka. Lato. Lato, oddiy lato, ikkita burchak kolonna tummaniki chiqadi aka. Bitta standart qolib bor, pena generator, mikser, kompressor bular ichida to'liq bo'ladi. 900 dollarga bu. Aha. Mana do'stlar. Ilyosbek aka ko'pchilik aytadi, mash komplektdan tashqari yana 3-4 ta qolib qo'shtirib olsa bo'ladimi? Qo'shtirib olsa bo'ladi aka, mana oddiy qoliplarimiz tepada turibdi aka, mana mana shundan standart qolib 2 million so'mdan qo'shib beramiz aka. Nech pul? 2 million so'm. 2 million so'mdan qo'shilaveradi. Anaqa legolarga 2 million 200 ming. 2 million 200 mingdan qo'shilaveradi legolardiki. Berayotgani ham aka, seli qolipi bor 10 talik. Bular 2 million 300 ming so'mdan aka. Davabsiz qo'shib olishadigan bo'lsa. Ha, demak qo'shib olsa bo'laveradi. Mavodo olib ketib turish uchun ishlatib turish komplekti, telefon qilsa bir ikkita komplekt sotib olsa bo'laveradi doimiy qo'shtirib. Misol boshlanishiga bir komplekt yo'llab qo'yib turib, keyin yana xohlaganda misol yana bittaga qo'shtirsa bo'laveradi. Yetkizib beraveramiz. Yetkizsa bellaveradi, Xudo xolasi. Yaqin yerda mana 30ga 30 anaqa aniga bor aka. O'rtasi teshik. Xo'p. 30ga 30 aka bu qolplarimiz narxi aka 2 million 700 ming so'm. 2 million 700 ming so'm. Mana hozirgi kunda chiroyli qilib berilyapti mana. Demak qo'shtirishsa bo'laveradi. Zakazga qarab yo'lga qo'yib olishgandan keyin ikkita qolpa qo'shtirishaveradi.
Hop, endi aka YouTube kanalingiz ham bor-a siz adashmasam. Nomini aytib qo'ying. Unda ham ma'lumotlar bergansiz. Bemalol kirib ko'rsa bo'ladi. Ishonch tomonlama ham Xudo xolasa bexijolat yetkazib berasiz aka. Do'stlar, mana sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotlar berib o'tdik. Xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz obuna bo'ling. Shunda doimiy zo'r videolar kuzatib borasiz. Kommentariyada qoldiring, keyingi videoda qana videolar chiqarib boraylik. Like bosib bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Mana mana shu zaborimizdan 5 yil bo'lgan urilganlik, mana yomg'ir qorda turibdi hali mana. Mana shunaqa bloklar chiqaradi apparatimiz. Mana yo'llarga terib tashladi. Mana mana shu ikki tashki uyimiz ham o teyna bloydan qurilgan mana mansardagicha. Tashqari mana remont tushib yetib ketgan joyi yo'q. Yevremont bo'lgan ya. Bloy üstüden, asa rodman tortturup kafil kilevine remont kılın ya bana. Traverdin.